Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimga xush kelibsiz. Mana bugun 26-yilning 24-fevral kuni, ro'za oyining 5-kuni. Allohim hammamizning tutgan ro'zalarimiz Alloh dargohida qabul bo'lsin. Hamma yaxshi niyatlar ijobat bo'lsin. Hammamiz yanagi ro'zalarga sog' salomat yuraylik. Bugun mana shu 5 yoshlar bo'lgan bir ko'k sulton daraxtini kesishni ko'rsatmoqchiman. Men professionalniy daraxt kesishchi emasman, lekin kim umuman top kesishni bilmasa, shu tartibda kessa juda yaxshi chiqadi hammasi. Bu daraxtni kesish uchun avval birinchi shtampni tozalash kerak. Mana bu yerda shtampda hech narsa yo'q. Shtamp toza. Ikkinchi o'rinda ichkariga qarab o'sgan navdalarni olib tashlash kerak. Mana ichkariga qarab o'sgan navdalar olib tashlanadi. Uchinchi o'rinda 20 santimetrdan ko'ra yaqinroq bo'lgan bir-biriga shoxchalar shamol turgan payti bir-biriga ishqalanmasligi uchun ularni kesib tashlash. Oxirida daraxt tepasiga mana bunday shakl beriladi. Men qog'ozda ko'rsatdim. Tushunarli bo'lsin uchun daraxtning tepasi ozroq, yonboshlari ko'proq kesiladi, shunday dumaloqsimon shaklga kiradi. Hozir endi kesishni boshlaymiz. Hamma ichkariga kirgan navdalarni avval kesib chiqamiz. Keyin bir-biriga tegib turgan navdalarni kesamiz. Oxirida keyin shakl beramiz. Sulton daraxti hosilga kirganiga 2 yil bo'ldi. Mana bunday bir-biriga tegib turgan shoxlarni ham kelishtirib kesamiz. Buni qanday qilsa ekan? Mana buni olib tashlashga to'g'ri keladi. Mana bular ham ichkariga qarab o'sgan. Daraxt kesishda hech qanday malakasi bo'lmagan odamlar uchun bu bir qo'llanma. Mana ichkariga qarab o'sgan navdalarni kesib chiqdik. Agar ichkariga qarab o'sgan navdalarni olmasak, ichkari quyuq bo'lib daraxt supurgiday bo'lib qoladi. Bu yerdan bor ekan. Mana bu latigan joyi kesib tashlaymiz. Kesib tashlaganda 0,5 santimetr bo'lib qoldirmash kerak. 1-2 millimetr bo'lsa bo'ladi. Agar 0,5 santimetr qilib tashlaydigan bo'lsak, u yerdan yana o'sib chiqishi mumkin. Mana bu ham xalaqit berib turibdi, joylashmay. Endi ichkariga qarab o'sgan shoxlarni kesib bo'ldik. Endi shamol bo'lgan payti bir-biriga tegib ketmasligi uchun bir-biriga xalaqit bergan navdalarni kesib chiqamiz. Endi o'chirib turib ana qilamiz. Kesishda davom etamiz. Mana ichkariga o'sgan Bunu tagidan olib tashlaymiz.
ichkariga o'sgan shox bo'lgan buni ham kesib tashlaymiz. Mana bu ham ichkaridan o'sgan. Tashlaymiz. Menimcha bo'ldi. Bir qarang bakalım. Birga qo'shilib qoldi. Buni olib tashlaymiz, bu meni ichkariga o'sgan bu ham. Qo'ldan kelgancha kesdik. Buni tepasini kaltattirib kesmaslikka qaror qildik. O'zi kesganda yaxshi rivojlangan mana hammasi. Shu bilan videoni yakunlaymiz. Kanalimizga kiring, like bosing.